Bo'pti, men ketdim. Qatki bo'lar tug'ilgan kunga? O'rtog'im tug'ilgan kuni. Nimaga bormas ekanman? Menga qarang. Siz menga umuman xo'ja emassiz. Qatki xolasam o'sha yerga boraman. To'ydan keyin mayli. Nima tez xo'p, ruxsat bermasangiz keyin bormayman. Yo'q, noqulay. O'zingiz safaram shunaqa. Uni ham deysiz, safaram shunaqa degansiz. Bunaqada qizlar ham ko'pdan cho'farishadi-ku. Ha, vakastashima. Faqat qizlar boraman. Boraman, shunda qaytaman. 5 minutda o'tiraman, qaytaman. Yarim soatda o'tib boraman. Xo'p, rahmat. Assalomu alaykum. Men qizlar bilan aylangan ketyotdim. Anaqa qizlarga men greftaman deb qo'ygandim-da. Kartam bilasiz. Rahmat. Xo'p. Faqat hadib telefon qilmang qizlarning oldida. Xo'p, ehtiyot bo'lib bot beraman. Bo'pti. Voy manam. Bo'pti. Qizlar kutyapti meni, bo'pti. O'rganinglar.